Так, Shahnozaxon, hozir siz mana shu Global Trend kompaniyasini balzamlarini ichib, зрение da natija oldim deb aytdingiz. Shunaqa. Qani, manga aytib beringchi, chiroyli qilib, nimadan boshladingiz, qanaqa natijalar? Man bu nima, bu anaqa Hozir natija? o'lchab kelganimni natijasi. Man bir oycha bo'lib qoldi, 15-dekabrda boshlaganman. Mana shu uchalasini ichishdan boshladim. Зрение m 3,5 edi. Manga doktorni назначения si bor, gavharini almashtirish kerak, boshqa chora yo'q dedilar. Man o'sha yerda chiqib ketdimda, man tabiiy yo'l bilan ko'zimga chok tushirmasdan зрение mni to'g'irlayman deb chiqib ketganman. Shunda Olloh sizni menga uchratgan. Siz orqali man bir oydan beri mana shu uchalasini ichishni o'zida, mana hozir o'lchatib keldim, 2. Necha edi, necha edi? 3,5 edi. Mana ishqilib, o'tgan safar aytyapti, shu очки manga tushmayapti deb. Mana, tushmay qoluvdi bu 3,5 очки m tushmay qolgan edi. Man что nima bo'lyapti ekan dedimda, balkim ko'zim tiklamayotgandir, bu shu uchun tushmayotgandir dedimda. Bugun ertalab bordimda, optikada o'lchatdim. Oldiniga зрение mni aytmadilar necha qo'yayotganlarini ko'zimga. Keyin axirida necha tushdi ko'zimga desam, 2 dedilar. Man даже 2,5ni kutuvdim o'zimcha. 2 desalar, shunaqa xursand bo'lib ketdim. Haqiqatda 2 bilan shunaqa zo'r o'qiyapman. Yangi очки oldingiz. Yangi очки olib Muborak keldim bo'lsin. Mana. Xudo xohlasa, yana qarang, nima qildim, arzonrog'ini bering dedim. Nimaga dedi, yaqinda buni ham tashiyman dedim. Молодец. Супер. Ketaman. Молодец. И doktorga olib boraman назначения sini, mana doktor deb, xudo xohlasa. Ha, siz doktorga aytuvdingiz, что